Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Kerush bilan aloqaga chiqqan, biroq nima uchun Kerush UEFA taklifini rad etdi? UEFA kecha milliy terma jamoamizga sloveniyalik murabbiy Srečko Katanis kelishi haqida xabar berdi. UEFA matbuot xizmati rahbari Davron Fayziyev ushbu tayinlov borasida o'z fikrini bildirdi. Futbol muxlislari Srečko Katanisning murabbiy bo'lishi ehtimoli haqidagi xabarni umumiy olganda ancha iliq qabul qilishdi. Yevropa va Osiyoni ko'rgan, bilgan mutaxassis, jahon va Yevropa chempionatiga chiqqan, ishlagan joylarda barqaror faoliyat olib borgan, Iroq bilan o'zishga erishgan, Eron bilan raqobatda ustunlik qilgan. Shu bilan birga ko'pchilik terma jamoa murabbiyligi borasida Karlush Kerush nomini tilga olmoqda. Ya'ni nomzodlar orasida uning tayinlovini kutganlar bor ekan. UEFA ko'plab nomzodlar qatorida Kerush bilan ham aloqaga chiqqan, u oilaviy sabablar bilan Mozambikda ekani va ayni vaqtda terma jamoani qabul qila olmasligini bildirgan deya yozib qoldirdi Fayziyev o'zining Telegram sahifasida. Rasmiy xabar: O'zbekiston milliy terma jamoasi Shvetsiya bilan o'rtoqlik uchrashuv o'tkazadi. Yangi murabbiyni kuchli jamoaga qarshi o'rtoqlik o'yinida ko'ramiz. OFK kalendariga muvofiq 30 avgustdan 7 sentyabrga qadar Osiyoda milliy terma jamoalari uchun FIFA kunlari bo'lib o'tadi. FIFA kunlaridan unumli foydalanish maqsadida O'zbekiston milliy terma jamoasi ham ushbu muddat mobaynida Toshkent va Stokgolm shaharlarida o'quv mashg'ulot yig'ini o'tkazadi. Shuningdek, yig'in davomida vakillarimiz Shvetsiya milliy terma jamoasi bilan o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Mazkur bahsga 5 sentyabr sanasida Stokgolmdagi Friends stadioni mezbonlik qiladi. Bu haqda UEFA matbuot xizmati xabar berdi. Messi endi Barsaga qiyin bo'ladi. Messi haqiqatni aytdi. PSG tarkibiga qo'shilgan Lionel Messi sobiq jamoasi Barselonaning chempionlik uchun kurashdagi imkoniyatlari haqida o'z munosabatini bildirdi. Menimcha Barselona va Realga chempionlikni qo'lga kiritish qiyin bo'ladi. Biroq bir necha yildan keyin ular yana kuchayadi va ispan futboliga katta yulduzlarni qaytaradi. Aslida La Ligada eng muhim omil bu jamoalar. Barselona va Real hamon Chempionlar Ligasida. Ular qatoriga Sevilla, Valencia, Atletico'ni qo'shish mumkin. Bu jamoalardan muntazam o'yinchilar keladi, lekin ular Chempionlar Ligasida o'ynayveradi. Chunki La Liga hamon kuchli, dedi Lionel Messi. O'tgan mavsumda Barsa ham Real ham chempionlik uchun yetarli darajada kurasha olmadi va bosh sovrinni Atletico ilib ketdi. Shomurodov bor ekan, bizga angliyalik yulduzlar kerak emas. Eldor yana gol urdi. Eldor Shomurodov yangi jamoasi Roma tarkibida to'liq bo'lmagan ikkita uchrashuvda qatnashib, jami 4 golda bevosita ishtirok etdi. Romaning Betisga qarshi uchrashuvda jamoasining birinchi golini urgan hamyurtimiz Rimdagi Olimpika stadionida Raja Kasablankaga qarshi kechgan bahsda ham hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi. 17 daqiqada raqib darvozasini ishg'ol qilgan o'zbek futbolchisi ikkinchi bo'lim boshida Genrix Mixtaryanning gol urishi uchun qulay pozitsiyaga chiqardi. Romaning 5-0 hisobidagi yirik g'alabasi bilan yakunlangan o'rtoqlik o'yinida qolgan gollarni Jean-Luc Mancini, Carles Perez va Borja Mayoral kiritdi. Roma muxlislari ushbu uchrashuvdan keyin jamoaning asosiy hujumchisi va to'pirarga aylanib borayotgan Eldor Shomurodovning o'yini borasida o'z fikr-mulohazalarini bildirmoqda. Quyida biz sizga ushbu izohlarni havola etamiz. Fabrizio Sturo: O'zbek hujumchisi ajoyib ekan. U Romada to'liq bo'lmagan ikkita uchrashuvda qatnashib, 4 golda bevosita ishtirok etdi. 2 bor o'zi gol urdi, bitta assistni amalga oshirdi va bir marta uning to'singa tegib qaytgan zarbasini futbolchimiz darvozaga joyladi. Men Eldor jamoamizga to'liq moslashib olgandan keyin qanday o'ynashini tasavvur qilyapman. Dimitri Prinsipi: Qancha muxlislar Shomurodovning transferiga qarshi bo'lgani esingizdami? Ular Eldorga unga sarflangan pullarga arzimaydi, degandi. Menimcha biz o'z o'yin uslubimizga mos hujumchini endi topdik. Nik Megalizzi: El O'zbeko Marokashliklarga qarshi o'yinning eng zo'r futbolchisi. Gol va assist u maydonda amalga oshirgan ishlarning bir qismi xolos. U bundan tashqari o'zi va jamoadoshlari uchun bir nechta xavfli vaziyat yaratdi. Juda zo'r futbolchi. Graziano Graziosi: Men Shomurodov o'yinimizga uzoq moslashadi deb qo'rqgan edim, lekin u dastlabki uchrashuvdayoq yuqori saviyasini ko'rsata oldi. Agar u hozirgidek o'ynasa, vaqti kelib A seriya to'purari bo'lishi mumkin. Leonardo Muski: Shomurodovning har bir goli Temi Abrahamning jamoamizga kelish imkoniyatini pasaytirib yubormoqda. O'zimizda Eldordek zo'r hujumchi bor ekan, angliyalik futbolchini nima qilamiz? Alessio Rubi: Shomurodov yana bir bor yuqori va pastki qavatda o'ynay olishini isbotlab qo'ydi. Oyoqda gol urdi, bosh bilan golli pas uzatdi. Eldor serqirroq hujumchi ekan. Claudio Quaranta: Agar Shomurodov shunday o'ynashda davom etsa, Romada uzoq qolmaydi. U bir yildan keyin Liverpool yoki PSG'ga o'tib ketadi.